Uzoq yillar davomida hech kim kelmaydigan mehmonxona. Biz ichkariga kirdik. Uzoq yo'l yurib kelayotganimizda shu narsani o'yladik. Nega aynan bu joyga hech kim kelmaydi? Ichkariga kirdik. Atroflarni yaxshilab o'rganishga harakat qildik. Binoni orqa tarafiga o'tib, ichkariga kirish yo'llarini topdik. Ichkariga kirishimizdan bizda qo'rquv boshlandi. Atroflar judayam qo'rqinchli. Ko'p buyumlar qolib ketgan, lekin hammasini yillari eski. Ana, yozuvlar, nimadir yozgan. Realni muxlisi bo'lgan ekan. Real emas, Milan. 2015-yil. 2015. Germaniya. Ronaldo. Chiqayotganiga bitta boshini. Sari qo'rqinchlashib ketyapti-yu. Idishlar ancha yillardan beri turgani shundayligicha ma'lum, chunki judayam chang va eski. Nima-yu, gazetalarni ismlari. U yerda turgan sumka va qog'ozlarni birma-bir tekshirdik va yillarini aniqlashtirmoqchi bo'ldik. 75-yilmi? Yana ham ichkari xonalarni kirib tekshirishga harakat qildik. Voy, вообще qo'rqinchli lekin bu. Filmlar, kitoblar. Eski. Ana bu kiyimlar bor-ku. O'ralgan ekan. Xonalarni oxiriga yetganimizdan keyin bu yerdan chiqib ketishga qaror qildik, lekin u yerda har xil nonlarga ko'zim tushib qoldi. Juda ham qattiq. Albatta, bizni kuzatishda davom eting. Bundan ham zo'r kontentlar hali hammasi oldinda.